rajab oyida necha kun ro'za tutsa bo'ladi rajab oyi harom ya'ni ashhrul harom harom oylardan biri hisoblanadi harom oylar to'rtta bo'lib muharram zulqada zulhijja va rajab oyi harom oyi bo'ladi harom oyi deganimiz bu oyda urush janjal qilish urush ishlarini olib borish shunga o'xshagan yomonlik ishlarini qilish haromga ge, aylantirilgan ana o'sha şey, harom oylarni hammasi ulug' oylar hisoblanadi undagi qilinadigan ibodatlarning savobi ko'paytirib beriladigan oylar hisoblanadi va shuning uchun bu oyni kunduzlarida ro'za tutsa savob bo'lish umidi katta payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom ham tutganlar lekin ayni bir ma'lum kunni soni aytilmagan albatta oyni hammasini ro'za tutish ko'rsatmasi yo'q payg'ambarimiz ham bu oyni hammasini boshidan oyog'igacha ro'zasini tutmaganlar balki imkonga qarab qo'ldan kelganicha ko'proq tutishga harakat qilingan va shuning uchun savobi ham ko'proq bo'lgan rajab oyi harom oylardan bo'lganligidan muhtaram oylardan bo'lganligidan bu oyda qilingan amalni savobi ko'paytirib berishi va'da qilinganligidan naful ro'zalar tutsa ana o'sha ro'zalarni tutgan kishilarga savob ko'p berilishi umidi bor